Hamma yerini. Keyinchi? Hamma yerini. Qanaqa qilib kesding? Keyin yamta bor ekan, uni ham kesdim, hammasini kesdim. Hamma yerini. Undan keyinchi? Keyin bo'ldi. Boshqa gap qolmadi. Bodring yo'qmikan? Bodring Yo'q ekan. Bodringni nima, qaysi sichqon yeb qo'yibdi? Kalamush yebdimi? Kalamish. Pomidor nima yebdi? To'g'risini ayt. Kamal pomidor. Ha, mushuk nima qilyapti ekan qaramayin. Mushuk. Chaqir bu yoqqa. Qorin ochma. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa, bu yoqqa. Bu yoqqa. Chakam, chakam. Bu yoqqa yur, yur. Yur, bu yoqqa. Yur, yur. Bu yoqqa emas. Yur, yur. Bu yoqqa yur. Sichqonni nima qildilaring? Aytib bermayapmanmi? Keyin otmadim eshikni. Voy, uf. Oh, qo'lim tishlaver deydi. Boshqatdan aytaman. Dada, hali shlyapamni bermang. Boshqatdan aytmaymiz. Bo'lmaydi. Yo'q, men savol beraman, sen javob berasan. Esa qaytadan kelaman. Yo'q, kim savolga javob bersa, men ana shunga bir joyga boraman. Magazinga boramiz. Bormaysan? Boraman. Unda savollarga javob ber. Bu pomidorni qayerdan olding? Xolodilnik nechida turibdi ekan? Mana bu yerni kim yeb qo'ydi? Это kalamush. Это крыса. Sichqon yedimi, kalamush yedimi? Kalamush katta yerini yedi. Sichqon kichkina yerini yedi. Keyin qaysini nima qilding? Kalamushni o'zim ushlab oldimdan hamma yerini qisdim. Oyog'im baylanib, qo'lim baylanib qo'chiqqa berdim. Yedi keyin suyaklarni ko'chaga emas, tikan orasiga otib yubordim. Bodring olib kelmadingmi? Suvni suvda oqib ketdi. Keyin ana shu suyaklar Tikan orasiga suv qayerdan kelibdi? Ana tikanlar bitib turibdi ekan. Shunga o'rtasidan ketdi. Keyin bitta ana og'zim chaqib ketuvdim. Keyin ichuvdim. Keyin bodring qo'limdan tushib ketdi. Keyin Bodring oqib ketdimi? Keyin bittasini yem tushib ketdi. Keyin yana bittasini ushlab oldim. Keyin u ham qo'limdan Bo'pti, nega bodring olib kelmading? Keyin o'zim oqib ketdim. Keyin amallab Sen oqib ketgan bo'lsang, hozir shu yerdasan-ku. tushib ketdim. Keyin chiqib oldim amallab.